Qadrdonlar, burchatkalar, kafellarda оптом birinchi qo'l ishlab chiqaradigan bazasiga, bog'ga kelganmiz. Manzil Farg'ona viloyati, Rishton tumani, ya'ni eski keramikani shuni o'rnida akalarimiz mana shu yerda ishlab chiqaradi. Объем juda ham katta. Aka, bu burchatkalarimiz nech puldan nech pulgacha bo'ladi? Burchatkalarimiz narxi, akajon, 45 ming so'mdan 55 ming so'mgacha hozirda sotuvda bor. Xo'p, mahsulotlari qanaqalardan bo'ladi? Mahsulotlarimiz, akajon, tarkibida мраморный крошка, Erondan keladigan oq sementlar ishlatilgan bo'ladi, akajon. Keyin o'ziga yarasha yana bir ikkita nimalari bor, ular qo'shamiz shu. O'zimiz mana shu territoriyalarga agar объем i bo'lsa, qandaydir доставка lar bormi? Xudo xohlasa, aka, sizni nomingizdan chiqqan bu obunachilaringizga imkon qadar доставка larni qilib, yengilliklar qilib beramiz, akajon. Xudo xohlasa, bizni kanaldan chiqqanlarga. Undan tashqari kafellarimiz цоколь uchun, hammom uchun, кухня uchun, hammasiga, hovliga bosgani, hattoki hammasidan bor ekan. Pastda nomer qoldirdik, to'liq videoni tajribali ustalar kanaliga joyladik. O'tib ko'rib, bemalol заказ berishlaring mumkin. Juda ham katta объем da, qadrdonlar, mana qarab ko'ringlar.